Kompot o'g'lim qayerga? Sevgilim bilan uchrashuvga. Kechirdingmi? Gaplashdim, prosta qo'lidan ushlagan ekan, lekin yoqmabdi. Qizga yoqmabdimi? Yo'q, bola aytdi, yoqmadi dedi. Men ketdim. Sevgilim moliga sevishib kelay. Yana qizi zapal bo'ldi. Voy, dadasi oynani sindirdi shuniz. Ko'chasi muzikayni ye. Nima bo'ldi yana so'ltama? Aynan men. Sevgan qizim begona erkak bilan dachaga chiqib ketibdi, bozorlik qilib. Shu dacha qancha ekan hozir sezonda? Prikol qilmang dadam. Deb bo'ldi, jonga ham tegding, sen bir sevmay ekan. Sani dastingda mana ona bechalarni qara. Har kuni uyni yig'ishtiradi, hamma narsani sindirding. Dada. Halo, o'g'lingiz zo'r bo'ladi. Kim bo'ladi? Zo'r bo'ladi, qachon bo'ladi? Sog'lom, xayr. Hello, Toshkent. Ha, kompot o'g'lim, yana kechirdingizmi? Kechirdim. Belidan ushlamoqchi bo'lgan ekan. Nima qiz? Chinnimisiz? debdi. Kim aytibdi? Yana bola aytibdimi? Yo'q, sevgilim. Ah, xudoga shukr. Men sevish kelay. Shuniz kimga tortdi? Raddonda Nita tortgan. Ha? Aksher Nita tortgan. Kompot bolam sinmaydi u. Nimaga sinmayapti buningiz? Uydagi hamma oynalarni sindirgandan keyin polni akva romlardan qo'ydirdim. Ana shovqining qo'shnilarga eshitilyapti ekan. Bu romlarda eshitilmaydi. Baquvvat romlar, ishonchli romlar bu. O'ylama, yana nima bo'ldi? Yana zapalmi? Sevgan qizimning rasmlari Telegram kanalida tarqab ketibdi. Voy, bo'lay sharmanda. Qaysi kanalga? Да, любимая. На дома? Сейчас? Сейчас ухожу. Dada, men sevgan qizim bilan uchrashuvga chiqib kelay. Soat kechki 1 bo'ldi. Qayerda ko'rishasan? Klubga chaqiryapti, bemalol gaplashamiz deyapti. Men ketdim. Qaysi klub aka? Shaxmatchilar klubimi? Balla qizlar klubimikin? Yayra kitobxon klubimi? Soat 1da qaysi klub ishlaydi? Faqat o'sha klub ishlaydi, turmasi bor.